Qanaq chiqamiz buni? Ha, chiqsanglar prezentatsiyaga kirib olardik. Bo'ldi. Bo'ldi. Hozir. Qaysi? Bo'ldi mana shu chiqsa. Xo'p. Tanishtiruv bugungi forumimizning ikkinchi qismida taniqli blogerlar O'rmon Alimusmonov kattalar qanaqa? Oldin guruh MCJ direktori hamda O'rmon Alimusmonov kanalining qishloq xo'jaligida agroblogingdan daromad olish sirlari haqida taqdimot o'tkazadilar. Agar hamma tayyor bo'lsa, demak boshlashimiz mumkin. Bo'ldi. Bo'ldi. Tak, mikrofon kerak bo'lsa gapiramiz. Yo, endi eshitilyaptimi? Agar eshitilayotgan bo'lsa, shunda ham gapiramiz. Hurmatli azizlar, avvalo xush kelibsizlar mana shunday bugungi forumimizga. Juda ham dozar mavzuda bir forum tashkil etilgan tashkilotchilarga avvaldan rahmat. Bizdan oldin ham juda yaxshi fikrlar bo'ldi. O'zimizga kerakli ancha insaytlar oldik, yangi ma'lumotlarga ega bo'ldik. Va qolaversa bundan keyin ham yaxshi ma'lumotlarga ega bo'lamiz degan niyatdaman. Bugun menga mana shunday bir mavzu berilgan. Xo'sh. Demak, qishloq xo'jaligida raqamli avlod shiori ostida tashkil etilgan mana shu tadbirda qishloq xo'jaligida agrovlogingdan daromad olish mavzusida, ya'ni yoshlarimizga umuman shu sohada shug'ullanmoqchi bo'layotgan tadbirkorlarga ma'lumotlar berish. Juda ham katta mavzu, hammasiga to'xtalib o'tolmaymiz, vaqtni hisobga olgan holda men eng zarurlariga to'xtalib o'tishga harakat qilaman. Barchamizga ma'lum, bu yerda o'tirganlar hammasi juda ham yaxshi biladi bu platformalarni, video hostinglarni, YouTube, Kontakt, Odnoklassnik, Instagram. Hozir bugungi jamiyatni bularsiz tasavvur qilish juda ham qiyin. Demak, bugungi mavzumiz yoshlarimizni asosan ko'proq mana O'zbekiston yosh fermerlar kengashi, yoshlar ittifoqi haqida mana shunday ularni mana shu sohaga jalb qilish mavzusi bo'lganligi uchun ko'proq shularga taalluqliroq bo'lgan fikrlarni bildirib o'taman. Qishloq xo'jaligida agroblogingdan daromad qilish. Ya'ni bu men o'zim haqimda biroz gapirib o'tib ketaman. Ismi sharifim O'rmonali Usmonov. O'zi aslida Osiyo oltin urug' urug'chilik korxonasida faoliyat yuritamiz. Faoliyatimiz chet eldan kelgan va O'zbekistondagi mahalliy urug'larning savdosi, himoya vositalari va shularni yetishtirish jarayonlarida bo'lib o'tadigan mana shu agrokonsalting, ya'ni agro maslahatlar berish bilan shug'ullanamiz. Korxonamiz faoliyatiga 14 yildan oshiq vaqt bo'ldi. O'zim ham mana shu sohada anchadan beri faoliyat yuritaman. Bu sohada bir necha davlatlarga chiqib kelganmiz, ya'ni malakalarni oshirib Yevropa davlatlariga, Gollandiya, Germaniya, Koreya davlatlariga borib malakamizni oshirib kelganmiz va bugungi kunda mana shu yerda gapiradigan ma'lum bir joylarimizni shu oshirib kelgan tajribalarimizni ham qo'llab ko'ramiz. AgroService degan kanalimiz, bu Instagramda, Telegramda shu nomli kanalimiz bor. Qolaversa YouTubeda mana shu agrovlogging yuritamiz. To'g'rirog'i men agrovlog yuritayotganimni ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bildim. Shunaqa kasb borligini, boshida shunchaki o'zimizni ma'lumotlarni joylash maqsadida ishimiz boshlangan. 2000 ancha yil bo'lib qoldi bunga. 4-5 yildan beri aktiv mana shu YouTubega e'tibor qaratganimizga, keyin 3-4 yildan nari berisida bo'lib qoldi. Undan avval passiv ishtirok etib kelganmiz. Bugungi mavzuga doir, ya'ni O'zbekistondagi yosh avlodlarni qishloq xo'jalik tizimiga yoki O'zbekistondagi yosh avlodlarni internet tarmoqlaridagi o'z faoliyatlariga bo'lgan munosabatlari degan bir mavzularga bo'lib oldim men mana shuni. Bu yerda turli xil sabzavotlar bo'lgani bilan bilasizlar, qishloq xo'jaligida bu yerda chorvachilik bo'lishi mumkin. Bu yerda kelinki baliqchilik yoki meva sabzavot yoki bog'dorchilik bo'lishi mumkin. Har qanaqangiz ham mana shu tegishli gap bo'ladi. Demak, yoshlarimizning munosabati qanaqa munosabatda bular? Qishloq xo'jalik tizimiga qanday munosabatda va o'zlarini faoliyatini ijtimoiy tarmoqlarda olib borishga bo'lgan munosabatlari qanaqa? Yaqin vaqtdan beri o'rganib ko'rdik. Afsuski, bugungi kunda agar dunyo miqyosini olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekistondagi yoshlarni qishloq xo'jalik tizimiga bo'lgan munosabati ham va o'sha
munosabatlarini o'sha olib borayotgan ishlarini ijtimoiy tarmoqlarda targ'ibot qilish tizimi ham unchalik yaxshi qo'yilgan emas. Ya'ni yo'lga qo'yilgan emas. Ya'ni passiv deb baholasak bo'ladi. To'g'ri, qaysi bir sohalarda bu haqda joylarda rivojlanish bor, lekin umumiy qilib olamiz, chunki men juda ko'p joylarga borib ko'rganman, boshqa joylarda, boshqa davlatlarda bu narsaga e'tibor juda ham kuchli. Nimalarga e'tibor qaratamiz? Bugun qaysi narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Qishloq xo'jalik agroblogingdan daromad olish mumkinmi? Aynan mavzu shu bo'lgani uchun men bu mavzuga to'xtalib o'taman. Lekin aslida qishloq xo'jaligi emas, umuman agroblogingdan qishloq xo'jalik tizimida qanaqangi joydan daromad olish mumkin. Agar shunday deb nomlasak, aslida o'zi to'g'riroq bo'lar edi. Ijtimoiy tarmoqlarda faoliyatni boshlash uchun eng zaruriy bo'lgan jihatlarga agroblogingdan qancha vaqt orasida dastlabki daromadlar olishga, agar mavzumiz shunga taalluqli bo'lgani uchun yosh tadbirkorlar shu dastlabki harakatlarni boshlashda nimalarga e'tibor qaratish kerak? Bu ishda shug'ullanish jarayonlarida yutuq va kamchiliklar nimalardan iborat? Ya'ni yoshlarimiz nimalarga ko'proq e'tibor qaratish kerak? To'laqonli daromad olishning necha xil turlari va olib borish jarayonlaridagi negativ va pozitiv, demak, o'sha munosabatlarga, bilasizlar, hozir haterlar degan bir tizim bor. Ya'ni o'sha eng boshlanganda ularga bir o'z tayyiqlarini o'tkazish mumkin yoki noo'rin maqtovlar bo'lib ketadi. O'sha shashni qaytarib qo'yadi. Chunki maqtovda juda zo'r bo'lib ketding, yaxshisan, tusab dedi o'sha yoshlarni qaytamga salbiy tomonga ta'sir qilish holatlarini ham kuzatganmiz. O'zbekistonda agrosohani ijtimoiy tarmoqlardagi targ'ibot koeffitsiyenti, ya'ni O'zbekiston agroblogging yoki agrosohada dunyo miqyosida olib qaraganda qanaqa mavqega ega? Mana shu haqida ham ma'lum bir fikrlarimizni aytib o'tamiz. YouTube haqida hammamiz yaxshi bilamiz. Bu yoshlarimizga ma'lumotlarni men YouTube orqali qo'yishim kerak bo'lganligi uchun mana bu ma'lumotlarni qo'yib o'tdim. Hammamiz bilamiz, 14 yildan oshiq vaqtdan beri YouTube mana shu platformasi faoliyat yuritadi. Google'ga tegishli va bir oyda hozirgi kunda 2 milliarddan oshiq doimiy, demak, foydalanuvchilari bor bir oyda. Bundan foydalanuvchilar o'zlarining ma'lumotlarini joylashlari, o'sha ma'lumotlarini kommentariyalar bilan o'zaro izohlashlari va o'sha ma'lumotlarni boshqa hamkorlarga uzatish, ya'ni podelitsiya deydi, shu jo'natib yuborishlari ham mumkin. O'zbekistonda YouTube orqali daromad qilishning turlari. Bunda ikkitagini yozib qo'ydim, aslida ko'proq, lekin ikkitasini yozdik, chunki O'zbekistonda daromad olishning asosiy turlari bu passiv, ya'ni monetizatsiya orqali yoki blogerlar bilan shaxsiy kelishuv orqali deydi. Buni boshqacha nomlanishi ham mumkin. Mana Oybek Qosimov juda yaxshi biladi. Bu monetizatsiya orqali bilasizlar, o'sha Google AdSense orqali shartnoma tuziladi, shu qo'yilgan turli turdagi reklamalar orqali pul ishlash mumkin. Bizda eng ko'p tarqagani bu bloger bilan shaxsiy kelishuv orqasi, ya'ni bloger bilan shartnoma asosida ma'lum bir video tasvirlarni tasvirga olib to'g'ridan-to'g'ri, demak, to'g'ridan-to'g'ri reklama desa ham bo'ladi. Menimcha shunaqa bo'ladi. Mana shu orqali daromad ishlab topish yo'llari bor. Demak, davom etamiz. Bu YouTube haqidagi qisqacha ma'lumot. Endi YouTube'dan daromad qilish mumkinmi degan yoshlarimiz bor. Afsuski, nafaqat daromad qilishdi, hali YouTube'ni o'zini nimaligini yaxshi bilmaydigan yoshlarimiz ham bor ekan. Men yaqinda tadqiqot o'tkazib bilib ko'rdim. Hattoki YouTube'ni ichidagi video tasvirlarni ko'rib yurib ham o'sha video hosting aynan YouTube ekanligini bilmas ekan. YouTube'da bor desam, qidirib ko'rib, men bilmas ekanman dedi. Keyin bilsak, u YouTube'da ko'rayotgan ekan. O'shani YouTube ekanligini bilmas ekan. Demak, nafaqat YouTube'ni nimasi, bu yerda dunyo miqyosida juda katta daromad oladigan manbalar sifatida ko'rish mumkin. Bitta ikkitasiga to'xtatib o'tamiz, ya'ni 3ta top, 3lik deb men berib qo'yib qo'ydim. Ryan Kanchi, bu yosh bir bolakay 23 million, hozirgi kunda men tekshirib ko'rdim, 25 million podpischisi bor ekan va 26 million dollar bir yilda daromad qiladi. 26 million dollar. Ya'ni bu yerda Diet for Perfect, ya'ni shu abjir yigitlar degan sport triklarini ko'rsatadigan 50 milliondan oshiq bo'pti. Men bugun tekshirib ko'rdim, yiliga 20 million dollar daromad topadi bir yilda. Anastasiya Radzinskiy, bu narsa 107 million umumiy 7 ta kanalidan
demek abonacılar var. Yılda 18 milyon daromad topadı. Bu bari yoku 3'tesine e'tibor qaratdim. Yani bu YouTube'dan daromad topish mümkün mü degen yaşlarımızga tushuncha bo'lishlar uchun. Bu kızımız fakat özünü şu vlog yani kündelik hayatını tasvirlarga olib borishadi. Juda qiziq bir faktga duch keldim. Men ataylab hisoblab ko'rdim. Ryan Kelly yillik daromadini taxmin qilib ko'rdim. Yillik daromadi bir yilda 26 million dollar bo'lsa, agar har bittasini 12 oyga bo'lsak, oylik daromadi 2 million 166 ming atrofida plus minus bo'lishi mumkin. Daromadi bor ekan. Bir oyda 2 milliondan oshiqroq. Agar bir oy 30 kunga bo'linadigan bo'lsa, o'rtacha bir kunlik daromadi 72 ming dollardan oshiq. Bir sutkada, ya'ni kechqurun dam olib kunduzi o'ylab uxlab turadigan bo'lsa, ertalab shunda 72 ming dollar. To'g'ri, hammasi YouTube'dan emas. Bu hammasi YouTube'dan emas. Boshqa korxonalardan shartnomalar asosida ham boshqa pullar keladi. Lekin bularning asosi boshlanishi o'sha internet tarmoqlari orqali boshlangan. 24 soatlik demak bo'lib chiqdim. Ya'ni bir 24 soat bo'lsa, sutkada soatlik daromadi 3000 dollar. Ya'ni bir soatda har soatiga 3000 dollar. Mana hozir soat 10 da boshlangan bo'lsa, mana hozir 1.5 bo'lyapti. Mana shu vaqt oralig'ida bitta Cobalt mashinasini pulini ishlab qo'yibman. Agar bir kunlik bo'lganda, har kuniga 72 ming dollar, bu 7 ta Cobalt degani. 7 ta Cobalt har kuni ertalab turadi, xohlasa 7 ta Cobalt har kuni shunaqa. Juda katta daromad. 1 minutda 50 dollar daromad topadi. 1 minutga. Men agar aytib qo'yman, men monetizatsiyani yaqinda yoqdim. 50 dollar topishim uchun men 10 kun monetizatsiya orqali menga pul keladi. Bular 1 minutda 50 dollar topyapti. Sekundga bo'lib ko'rdim, 8000 so'm o'zbek puliga har bir sekundda pul topadi. Har bir sekundiga 8000 hozirgi pulda 8 sent chiqdi. Endi O'zbekistonda agar O'zbekistondagi agroblogging sohasida Ryan Kachiga nisbatan 100 barobar kam topish imkoniyatiga ega bo'lsa, O'zbekistonda 26 ming bir yilda daromad topish mumkin ekan. Agar yosh, hozirgi yetishib kelayotgan yoshlarimiz yaqin 5 yil, 10 yil ichida o'ziga katta strategiya qo'yib, turli xil subtitrlarda ishlab chiqib, dunyo miqyosiga yetarli, to'laqonli YouTube blogerga aylanadigan bo'lsa, demak 26 ming daromad. Demak, shunda oyiga 2 mingdan oshiqroq daromad topish imkoniyatiga ega bo'ladi. Albatta, bu oson ish emas. Birdaniga bunga erishish qiyin, lekin imkoni bor. Shu bugungi kunda ham bundan ko'proq daromad topayotgan YouTube'dan daromad topayotgan YouTuberlar bor. Endi yana boshqa jihatlarga e'tibor qaratib o'tamiz. Bu aytib qo'ydim, izlagan albatta imkon topadi deb. Nasib etsa yoshlarimiz harakat qilsa, albatta yaqin vaqtlarda mana shunday natijalarga erishishlari mumkin. Dunyoni O'zbekistonda agrosoha tarmoqlaridagi taraqqiyot koeffitsienti aynan vlogging sohasida 97-99% dunyoning boshqa davlatlarining hissasiga to'g'ri keladi. Aynan agrovlogging. O'zbekistonda 1-3% edim, o'zi aslida mana shu 3% ham biroz samli edi. Taxminan 1% atrofiga to'g'ri keladi. Yo'q degan bilan barobar. Dunyo miqyosida oladigan bo'lsak, demak O'zbekiston yoshlari uchun g'oyatda katta imkoniyatlar bor. Daromad deganda faqat endi oxirida u daromad nima ekanligi haqida to'xtalib o'taman. Oxirida faqat daromad deganda bu YouTube pul ishlab topish ekan degan fikrga kelib qolmasligi kerak. Men uni nimaligini albatta aytib o'taman. Bu meni statistikam yaqinda qo'yib chiqdim, tushunarli bo'lishi uchun, chunki biz ma'lumotlarni yoshlarga bermoqchimiz. E'tibor qarating. 43%, 44% kuzatuvchilar Rossiya davlatidan. O'zbekistonda 20%, ya'ni teng barobarga kam. Qirg'iziston O'zbekistondan shuncha aholisi kam bo'lib turib, 12%ga yaqin bizni kuzatib borar ekan. Bu internet tizimida bizga bo'lgan munosabat, ya'ni agrovlogingga bo'lgan munosabatni statistikasi. 13 yoshdan 17 yoshgacha bo'lganlarning
bizga bo'lgan e'tibori 1.4% juda ham oz. Ayniqsa biz ishonch bog'layotgan 18 yoshdan 24 yoshgacha bo'lganlarni bizga bo'lgan e'tibori 25 yoshdan 34 yoshgacha bo'lgan auditoriyadan teng barobar yana kamroq. Bizning umidimiz aynan 18-24 yoshli yosh avlodni agrar sohaga, innovatsiyaga, O'zbekistonning kelajagiga yo'naltirish. Albatta biz bu munosabatlarni mana shu protsentlarni ancha mana shu yoshlarimizda yuqori bo'lishga erishishimiz shart. Abonementlar orqali qanaqa qaysi abonementlardan monetizatsiya orqali daromad kelishligi mumkinligi haqida aytib qo'ydim. Monetizatsiya haqida aytib o'tish mumkin. Bu juda ham passiv O'zbekistonda daromad. O'zbekistonda aynan monetizatsiyadan hozirgi daromad juda ham kam endi aytishga arzigulik ham emas. Uni sabablarini men sizlarga keyinroq aytib o'taman. Endi mana shu yerda bitta ikkita ma'lumotlar bor. Bularga to'xtalib o'tamiz. Qishloq xo'jalik sohasi faoliyat yuritishga qiziqishlari yoshlarda. Yoshlarimiz nimaga e'tibor qaratishlari kerak? Avvalo qishloq xo'jaligiga rostdan chinakamga to'laqonli qiziqishlari bo'lishi kerak. Ya'ni yoshlar agar qishloq xo'jalik sohasiga qiziqmasa, uni majburlab olib kirib, bu sohaga olib kirish shart emas. Qiziqqanini tanlab olish kerak. Bu juda ham muhim narsa. Men dehqonman, dehqon bo'lasan, otang dehqon bo'lgan, boshqa ish yo'q, faqat dehqonchilik qilasan deb boshqa sohaga qiziqqan yoshlarni hech qachon majburlab dehqonchilik sohasiga kiritmaslik kerak. Bu keyinchalik ham agro sohani oqsashiga olib keladi. Sohani olib borishda kerak bo'lgan bilimlarni egallashlari kerak. Ko'pchiligi boya Oybek Qosimov aytib o'tdi, statistika yo'q, hech qanaqa ma'lumot yo'q. Kimlardandir o'rgangan ishi bilan agro sohaga kirib qoladi, bilimini o'rganmasdan o'rgangan bilimlarni shu qachongidir kimlardandir o'rgangan bilimlar orqasida ish olib boradi va shuni davomida ko'proq muammolarga duch keladi. Undan na agrovologing unda bir chiroyli narsa chiqishi mumkin. Na bir kelajakka bo'lgan intilishdan bir yaxshi narsalarga erishish qiyin bo'ladi. Agrovlog bilan shug'ullanish faqatgina vlog olishdan iborat bo'lmasligi kerak. Ya'ni yoshlarimiz hech qachon aynan agrovlogging olaman, video olsam bo'ldi degan tushunchada emas, doimo mazmun, vohiyat va qadriyatga qattiq e'tibor qilgan holda ishlarni boshlashlari shart. Bugun ko'plab bu yerda blogerlarimiz bor, ba'zilari ketib qolishdi, lekin mana shu biz bir necha yillar oldin boshlagan vlogging sohasida bo'lgan yoshlari katta shu blogerlar bu yoshlarimizni hozirdan birinchi qadamlaridan to'g'ri qadam olishlariga yordam berishimiz kerak. Biz bilgan xatolarni qilmaslik kerak. Albatta, mazmun, mohiyat va qadriyat, ya'ni qiladigan ishidan 10 yildan keyin ko'rganda ham kimdir qanaqadir mazmun, mohiyat va bir manfaat topishlari shart. Qanaqadir bir narsani quruq olib ko'rsatishdan iborat bo'lmasligi kerak. Har bir mavzu chuqur tahlil etilgan holda obunachilarga taqdim etilishi lozim bo'lgan ma'lumotlar zamirida ma'lum bir javobgarlik bo'ladi. Mana shu to'g'ri berilishi kerak hammasi. Ya'ni falon gektardan falon tonna oladi, mana bu bog'dan buncha hosil oladi, mana bu daraxtdan bir tupidan shuncha narsa oladi degani bu katta javobgarlik. Biz hozir bir suhbatda oldin mana shu bog'dorchilik yo'nalishi bo'yicha Shuhrat Abrorov bilan gaplashib o'tdik. Adashmasam, bog'dan juda ham kosmetikki bir ma'lumotlar olingani, ya'ni bilmadim, bir necha barobar ko'p yong'oq olinadi degan ma'lumotlarni YouTube'ga chiqarib qo'yib qo'yilgan ma'lumotlar bor ekan. Afsuski, bunaqa ma'lumotlarni berish ko'pchilik YouTube'da ko'rgan ma'lumotiga to'liq ishonadi. Ayniqsa bizni yoshlarimiz hech qachon ma'lumotni berishda soxta ma'lumotlarga yoki isbotini topmagan ma'lumotlarga e'tiborlarini qaratmasligi lozim. Biz bu masalada albatta ularni to'g'ri yo'lga solishga harakat qilamiz. Daromad olish eng oliy maqsad bo'lmasligi kerak, shart. Bizda ham mana hozir boshlangandan beri daromad olish hali oliy maqsad bo'lgan emas. Menimcha o'ylaymanki, bundan keyin ham bo'lmaydi. Ya'ni bu video blogingni olib borish, o'zini dunyo bozoriga chiqarish, yaqinlariga o'ziga hamkasb bo'lganlar bilan tanishib bilish orttirish, tajriba almashish va zamon bilan hamnafas tarzda eng innovatsion usullarni, ya'ni qaysidir chetga bir viloyatda turib, Xorazmda, Buxoroda, Surxondaryoda turib, internet tarmoqlari orqali Afrikada turgan, Gollandiyada turgan, ya'ni mana shu hozir til orqali juda yoshlarimiz yaxshi bilishadi, tajribalarni almashib ana shu tajribalarni o'sha qishloqni chekka-chekka qishloqda ham
Yani venedirat qilish uchun kiritish mumkin. To'g'ri, texnologiyalar bor, ularni kiritish qiyinroq bo'ladi, lekin mana jadallashib rivojlanib kelyapti. O'ylaymanki, yaqin 5 yillik, 10 yillik ichida o'sha innovatsiyalar chekka-chekka hududlarga ham kirib boradi inshaalloh. Barcha jarayonlarni to'g'ri olib borish uchun o'zidan bir necha yil avval shu sohada blog olib borgan ustozlaridan ta'lim tajribasini olib, keyin o'zi ish boshlashi bu muvaffaqiyatga garovat. Boya ham aytib o'tdim, hozir ham aytib o'taman, chunki buni o'ziga xos sabablari bor. Chunki ish boshlanganida noto'g'ri kontent tanlashi, mavzu tanlashi, noto'g'ri samarasiz mana shu ma'lumotlarni tanlash oqibatida turli xil negativ kommentariyalarga men YouTube'dan pul ishlayman, men ham faloncha qilar ekanman deb internetdan ko'rib, hali u podpischiga yig'ilmagan, hali auditoriya yig'ilmagan, hali bir qadriyatlar bermagan, boshqa ishni ishga qo'yib, YouTube vlogging bo'laman deb birdan vlogging bo'lib olsa-yu, lekin ma'lum vaqtdan keyin hech qanaqa samara bermasa, ishlari faqat negativdan iborat bo'lib, hamma undan norozi bo'lib, na oladigan kadrlarda ma'no bor, na boshqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, bu ishni yig'ishtirib qo'yib, bu agro vlogging bu soha o'zi bo'lmagan bir narsa ekan deb o'zi qolib qolganlarni ham zaharlashi mumkin. Albatta ustozlardan ma'lumotni olib, muvaffaqiyat, daromad, taniqlik, pozitiv boshqa kommentariyalarga munosabatlarni ham o'rganib shakllangan holda ishlarni boshlasa, boya aytib o'tdik, kimlardir qilgan, daji bizlar qilgan xatolarni qilmasdan bir qancha o'sha xatolarni xatlab o'tib, to'g'ri yo'nalishda ish boshlashadi. Bu juda ham muhim narsa. Albatta bunga e'tibor qaratishimiz kerak. Necha minut gapirdim? 20 minut o'zi menga berilgan vaqt 20 minut berdi. Aynan keyinroq zarurat bo'lgan o'sha anjomlar mana turli xil olib chiqib qo'ydik. Boshlanishida bitta telefonni o'zi ham yetadi. Asosiysi mavzu va mohiyat bo'lishi kerak. Bu yerda ko'proq o'sha ma'lumotlar bor. Men o'sha berilgan demak reklamentga e'tibor bergan holda boshqa ma'lumotlarda shunaqa bir taklif kiritmoqchiman. Yoshlarimiz hali chekka-chekka hududlarda YouTube nimaligini bilmaydigan yoshlarimiz bor, lekin agro sohaga qiziqishlari katta. U o'sha qilgan ishi bilan juda ham ko'p jamiyatga foyda keltirishi mumkin. Biz qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Master class. To'g'ri, hali uy mukammallik darajasiga o'zimiz ham yetmadik, lekin bizning darajamizdan boshlasak ham bu juda katta yutuq. Yoshlar ittifoqi bilan yosh fermerlar kengashi murojaat qilishsin. Ma'lum bir muzokaralar olib boryapmiz hozir. O'sha bir M faktorga o'xshagan yoshlarda shunaqa tashkil etib, eng bizning yoshlarimizga kim yetishmaydi? Qahramonlar yetishmaydi. Yoshlarimizga qahramonlar kerak bizga. O'sha shuni o'zini kuchi bilan shunaqa darajaga erishdi. O'zini kuchi bilan mana shu darajaga yetib, mana chet ellarga borib, mana shu narsalarni ko'zi bilan ko'rib o'rganib keldi degan qahramonlarni kelsak, mana bu qahramonlarni orqasidan ergashib juda katta bo'ladi. Biz buni avvaldan ham sezganmiz, mana hozir ham bor. Mana shu qahramonlarni yetishtirib chiqarishda qo'ldan kelgancha biz yordam beramiz. Biz bugungi kelgan hamkorlarimiz bilan bu haqda kelishib oldik. Nasib etsa pandemiyalar o'tib olgandan keyin ma'lum bir kurslar tashkil etib, mana shu dastlabki qadamlarga o'zimizni katta hissamizni qo'shish niyatimiz bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bu yerda juda ko'p ma'lumot qo'ldan kelgancha men sizlarga aytib o'tdim. Qolganlari o'sha aytganimizdek, ma'lum bir tashkil etilgan kurslarda davom etadi. Salomat bo'lasizlar. Katta rahmat. Sog' bo'linglar. Tomonlar. Guruhlarga tashlagan prezentatsiya shu. Shu. Yaxshi tahliliy ma'lumot bo'ldi daromad olish bo'yicha. Keyingi spikerimiz Lantex xususiy korxonasi rahbari Jon